o'z amakisini o'ldirgan jiyan. 2021-yilning 27-may kuni taxminan 20:30 daqiqalar orasida Isfara shahrida qotillik sodir bo'ladi. Ya'ni Asrorov Bahroviddin Boqoyevich 1987-yilda Isfara shahrida tug'ilgan bo'lib, 27-may kuni uyida otasi bilan og'zaki tortishuvlar qiladi. Shu payt xabar topgan amakisi kirib kelib, tortishuvlar orasiga qo'shiladi va jiyaniga tanbeh berganday bo'ladi. Shu payt jiyani Asrorov Bahroviddin o'z amakisini chap qismi yurak tarafiga zarba berib, yerga og'onatib tashlaydi. Zarba olgan amakisi behush holda kasalxonaga olib ketiladi va 6 kundan so'ng og'ir zarb tashxisi bilan vafot etadi. Hozirda Asrorov Bahroviddinga nisbatan jinoiy ish ochilgan bo'lib, surishtiruv ishlari olib borilmoqda.